Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Hammangiz sog'omonmisiz? Bugungi darsga tayyormisiz? Unday bo'lsa, ekran qarshisiga yaxshiroq joylashib oling. Hozir 4-sinflarda o'qish darsi. Bugun biz sizlar bilan To'lqin Ilhomovning Namatak haqida qo'shiq hikoyasi haqida tanishamiz. Keling avval mustaqil berilgan topshiriqni tekshirib olsak. Sizga To'lqin Hayitning Qodir boboning orzusi hikoyasi mustaqil topshiriq qilib berilgan edi. Qodir boboning yoshligi bilan hozirgi hayotini solishtiring. Qodir bobo nevarasi bilan suhbatlashayotganda nima uchun horg'in nafas oldi? Vatanimizning gullab yashnashida Qodir boboning qanday hissasi bor? O'ylaymanki, aziz bolalar, siz bu savol va topshiriqlarga a'lo darajada tayyorlangansiz. Keling birgalikda tekshirib ko'ramiz. Qodir boboning yoshligi va hozirgi hayotini solishtiring. Qodir boboning yoshlik paytlari urush yillariga to'g'ri kelgan edi. Bir burda non topish ilinjida ertayu kech mehnat qilardi. Hozir esa ozod vatanda, mustaqil yurtda shukronalik bilan qariyalik gashtini suryapti. Qodir bobo nevarasi bilan suhbatlashayotganda nima uchun horg'in nafas oldi? Chunki nevarasining bergan savolidan yoshlik yillarining og'ir damlari yodiga tushib ketdi. Qanday savol bergan edi nevarasi? Barakalla. Bobojon, siz ham rasm chizganmisiz? Degan savolni bergan edi. Vatanimizning gullab yashnashida Qodir boboning hissasi qanday? Vatanimizning gullab yashnashida Qodir boboning hissasi juda katta. Birinchi o'zbek avtomobillari Tiko, Damas, Nexia'larning zavoddan ishlab chiqarishda o'z hissasini qo'shgan. Barakalla aziz o'quvchilar. Demak, uyga berilgan topshiriqni a'lo darajada uddalabsiz. Bugun biz siz bilan To'lqin Ilhomovning Namatak haqida qo'shiq hikoyasi bilan tanishamiz. Keling, avval men sizga Namatak haqida ozgina ma'lumot bersam. Namatak o'zi nima? Namatak atirgullar oilasiga mansub buta bo'lib o'suvchi dorivor o'simlikdir. Namatak ko'pincha tog'larda o'sadi. Namatakning gullari oq, pushti rangda, qizil rangda bo'ladi. Namatakning mevasining tarkibida juda ham vitaminlar ko'p. Inson sog'lig'i uchun juda ham foydali. Namatakning urug'ida efir moyi bor. Bu efir moyidan farmatsevtikada yaralarni bitishida ishlatiladigan dorilarda qo'llaniladi. Namatak tarkibida S, B2, P vitaminlari mavjud. Namatak inson organizmi uchun juda ham foydali mikroelementlarga ham boy. Uning tarkibida kalsiy, kaliy, magniy, fosfor kabi mikroelementlar ham bor. Namatak tarkibida askorbin kislotasi juda ko'pligi uchun insonlar shamollashda choy qilib damlab ichib foyda ko'rishadi. Demak, namatak mevasidan damlangan choyni tez-tez ichib turishimiz kerak ekan. Endi aziz o'quvchilar, darsligimizni olamiz, qo'limizga 7-betini ochamiz. Diqqat bilan tinglang va kuzatib boring. Men sizga matnni o'qib beraman. Tog'larda quyoshning uyg'onish manzarasini chizmoqchiman. Men buni anchadan buyon o'ylab turgandim. Shuning uchun bo'yoqlarimni, mo'yqalamlarimni solingan sumkamni yelkamga ildim-u, hayyohu deb chimyonga otlandim. Avtobusda odam sirak. Yonimdagi ayol kulimsirab so'rab qoldi. Rosa zerikibsiz-a? Qayerliksiz o'zi, uka? Shahardanman. Zerikkanim yo'q-u, endi tog'lar boshqachada. Tog'larning rasmini chizmoqchiman. Shunday manzaralar chizib kelayki, vatanim qandayligini hamma ko'rsin. Avtobusdan tushiboq o'zimni tabiat qo'ynida ko'rdim. Yuring, sizga bir joyni ko'rsataman, taklif qildi o'sha ayol. Ana uni qarang, ayol menga qoya tomonni ko'rsatdi. Chiroyli-a? Qoyaning shundoqqina labida allaqanday buta oppoq gulga burkanib turardi. Namatak, shivirladi ayol. Men ham yolg'iz namatakka hayrat bilan tikilib qoldim. Bu yerga sizni o'zimdan o'zim boshlab kelganim yo'q, ayol qoyadan ko'z uzmay gap boshladi. Bu joylar menga nihoyatda qadrli. Bu tog'i toshlarda bolaligim izlari bor. Bir kuni echkilarimni o'tlatgani shu tomonlarga haydab keldim. Xuddi mana shu toshda ko'zlari katta-katta, sochi jingalak, oq yaktak kiygan bir kishi qoyaga tikilganicha qotib o'tirardi.
Bolalar qiziquvchan bo'lishadi, bilasiz. Shu amaki bilan juda gaplashgim keldi. Amaki, nima yozyapsiz? Tizzalardagi daftar qalamni ko'rsatdim. Dars qilyapsizmi? Amaki jilmayib qo'ydilar. Sochlarimga barmoqlarini tekizib turib, she'r yozyapman qizalog'im, dedilar. Qani aytchi, qo'shiq bilasanmi? Bilaman. Oymoma chiqqanda unga qarab, oymoma pilla, qanotlari tilla, deb ashula aytaman. Amaki xursand bo'lib ketdilar. Barakalla ona qizim, barakalla. She'r ham ana shunaqa qo'shiqqa o'xshagan bo'ladi. Men ana Namatak haqida qo'shiq, she'r to'qiyman. Chiroyligini qara. Nafis chayqaladi bir tup Namatak yuksakda shamolning belanchagida. Keyin nima qilasiz amaki? Nimani? Birdaniga savolimni anglamay ajablanib qoldi ular. O'sha yozgan she'ringizni-da? Ha, unimi? O'ziga o'xshagan boshqa ko'p she'rlarimga qo'shib kitob qilaman. Odamlar o'qishadi, keyin sening tog'laringda shunaqa chiroyli Namatak o'sishini bilib olishadi, havaslari kelishadi. Men o'zim ham o'qiymanmi? Bo'lmasam-chi, hal o'qishni o'rganib olgin, albatta o'qiysan. She'rlarni o'qib, ularning orasidan Namatak haqidagi bu qo'shiqni birdan tanib qolasan. Shunda mening tezroq katta bo'lgim, amakining Namatak haqidagi she'rini tezroq o'qigim kelib ketdi. Yillar o'tdi. Bu voqea esimdan ham chiqib ketgandi. Yuqori sinfda adabiyot o'qituvchimiz, adabiy kecha o'tkazamiz. Mana bu kitoblar ichidan istagan she'ringizni yod olinglar, dedi. Men olgan kitobimga ko'z yugurtirdim. Namatak, qiziq. Namatak haqida ham kitob bo'lar ekanmi? Xayolimdan dastlab shu o'tdi. Muqovasini avaylab ochdim. Ochdimi? Juda ham tanish, mehribon chehraga ko'zim tushdi. Namatakni she'r qilaman deb aytgan oq yaktakli kishi aniq ko'ringanday bo'ldi. Oybek. Men shoir Oybekni ko'rganman, dedim sinfdoshlarimga. Ko'rib turibman, hech kim ishonmadi. Qishlog'imiz qayoqda-yu, Toshkent qayoqda, dedi partadoshim. Oybek poytaxtda yashaydilar. Men bolalik xotiralarimni o'rtoqlarimga aytib berishga shoshildim. Shunday katta shoirning mendek yalangoyoq qizcha bilan gaplashganlariga baribir ishongilari kelmasdi. Ha, dedilar muallimimiz. Buyuk odamlar shunaqa sodda, samimiy, mehribon bo'ladilar. Sen qizim, tarixiy voqeaga shohid bo'lgan ekansan-u, buni hech ham esingdan chiqarma. Men kitobni ochib, o'sha she'rni ovozimni chiqarib o'qidim. Satrlar orasidan Oybek domla yana uchrashdik-a, deb menga jilmayib qarab turgandek edilar. Vatan ulug' onadir, aziz. Biz emganmiz uning quyoshin, mehri bilan to'lib ko'ksimiz, erkalaymiz quchamiz boshin. Nafis chayqaladi bir tup Namatak. Yuksakda shamolning belanchagida quyoshga ko'tarib bir savat oq gul viqorli o'shaygan qoya labida nafis chayqaladi bir tup Namatak. Mayin raqsiga hech qoniqmas ko'ngil. Vahshiy toshlarga ham u berar fusun. So'nmaydi yuzida yorqin tabassum. Yanoqlarni tutib oltin bo'sachun quyoshga tutadi bir savat oq gul. Poyida yig'laydi kumush qor yum-yum. Nafis chayqaladi bir tup Namatak. Shamol injularni separ chashmadak. Boshida bir savat oq yulduz chechak, nozik salomlari naqadar mas'um. Tog'lar havosining feruzasidan mayin tovlanadi butun holi. Vahshiy qoyalarning ajib ijodi yuksakda raqs etar bir tup Namatak. Quyoshga bir savat gul tutib xursand. Nafis chayqaladi bir tup Namatak.
Ko'rdingiz, aziz bolalar, shoirlar ham, rassomlar ham o'z vatanini sevib, uni qadrlab, har qarichi muqaddas ekanligini anglab, she'rlarida, rasmlarida aks ettirar ekan. Qizcha bir tup namatakni ko'rib, yoshlik davrlari esiga tushib ketganini, o'sha namatakni shu qadar sevishini, u uchun vatan ekanligini angladingiz. Aziz bolalar, siz ham vatanni seving, uni qadrlang. Albatta, vatan uchun kelajakda haqiqiy, komil inson bo'lib yetishga harakat qiling. Sizga aziz bolalar, endi topshiriqlar berilgan. Hozir topshiriqlarni o'qiyman, siz esa bunga mustaqil tayyorlanasiz. Birinchi savolimiz. Rassom yigit tog'ga nima uchun boradi? U suhbatdoshidan Oybek haqida nimalarni bilib oldi? Sizchi? Vatanga muhabbat insonning tug'ilgan joyidan boshlanishini namatak she'rining yaratilishi bilan bog'lab tushuntiring. Shoir she'rida vatanni nimalarga o'xshatadi? Demak, aziz o'quvchilar, bu savol va topshiriqlarga siz mustaqil tayyorgarlik ko'ring va javobini oila a'zolaringizga aytib bering. Endi biz siz bilan matnimizda yangi so'zlar uchragan edi. Ular bilan lug'at ustida ish olib boramiz. Sirak so'zi bu yangi so'z, juda kam uchraydigan so'z. Sirak kam degan ma'noni bildiradi. Shohid guvoh. She'r to'qimoq, ya'ni she'rni o'ylab topmoq degan ma'noni bildiradi. Aziz o'quvchilar, siz bu lug'at ishini daftaringizga yozib oling. Yozishga ulgurdingizmi? Barakalla. Keling endi bugungi mavzuni qay darajada o'rganganligingiz to'g'risida test sinovi o'tkazamiz. Test sinoviga javob berishga tayyorlaning. Birinchi savolimiz. Qizcha o'rtoqlariga kimni ko'rganini aytdi. O'rtog'ini, shoir Oybekni, buvisini. Keyingi savolimiz. Kitobning nomi nima edi? Namatak, ona vatan, she'rlar to'plami. Keyingi savolimiz. Amakining ko'rinishi qanday edi? Qozg'in, Qotmadan kelgan, ko'zlari katta-katta, sochi jingalak, bo'ylari baland, Qorachadan kelgan. Demak, siz testning javoblarini topdingizmi? Barakalla. Keling unda tekshirib olamiz. Birinchi savolimizning javobi B ekan. Ikkinchi savolimizning to'g'ri javobi A ekan. Uchinchi savolimizning to'g'ri javobi B ekan. Sizda ham xuddi shunday chiqqan bo'lsa, demak, siz test javoblarini to'g'ri bajardingiz va bugungi mavzuni yaxshi o'rgandingiz. Aziz o'quvchilar, darsimiz o'z yakuniga yetay deb qoldi. Darsimiz yakunida sizga mustaqil topshiriq. Bugungi namatak haqidagi qo'shiq mavzusini o'qib o'rganish hamda vatan haqida 5 ta maqol daftaringizga yozish. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling aziz bolalar. EduMarket onlayn olimpiada, Xalq ta'lim vazirligi, innovatsiya, texnologiya va strategiya markazi, Allo Finance hamda GameZell hamkorligida EduMarket interaktiv virtual ta'lim dasturining onlayn olimpiadasini o'tkazishni e'lon qiladi. Olimpiada 6 iyul kuni maktab o'quvchilari orasida start olib, 4 hafta davomida Android va iOS platformalari foydalanuvchilari orasida bo'lib o'tadi. Olimpiadada ishtirok eting va ilovada turli vazifalarni bajaring. Bir qator qimmatbaho sovrinlarni qo'lga kiritish imkoniyatiga ega bo'ling. Har bir hafta yakuni bo'yicha birinchi o'rinni egallagan g'oliblarga planshet, sertifikat va boshqa esdalik sovg'alar taqdim etiladi. Olimpiadada ishtirok etish uchun quyidagilarni bajaring. Play Market yoki App Store orqali EduMarket ilovasini yuklab oling. Ilovaga kirib, qahramoningizni tanlang. Shaxsiy ma'lumotlaringizni kiriting va ishtirok etishni boshlang. Eslatib o'tamiz, olimpiadada faqatgina ro'yxatdan o'tgan foydalanuvchilargina qatnasha oladilar. G'oliblar onlayn tarzda e'lon qilinadi. Ro'yxatdan o'tayotganingizda aloqa uchun telefon raqamingizni kiritishni unutmang. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsga tayyormisiz? Barakalla. Unday bo'lsa, hozir 4-sinf sinflarda matematika darsi. Keling aziz o'quvchilar, avval mustaqil berilgan topshiriqni tekshirib olsak, sizga darsligimizdagi 5-chi misol hamda 6-chi masala berilgan edi. 5-chi misolda ifodalarning qiymatini topish kerak edi. Demak, siz 1-chi ifodamizning qiymati 94 ga teng. Ikkinchi ifodamizning qiymati 285 ga teng, uchinchi ifodamizning qiymati 579 ga teng,
4-chi ifodamizning qiymati 713 ga teng. Agar siz amallarni bajarish ketma-ketligiga rioya qilgan holda bajargan bo'lsangiz va misollaringizning javobi xuddi shunday chiqqan bo'lsa, barakalla bolalar. Siz misolni to'g'ri bajargansiz. Keling 6-chi masalani tekshirib olamiz. Qisqa yozuv bo'yicha masala tuzing va uni yeching. Sizga qisqa yozuv bo'yicha masala berilgan. Siz masala tuzib, uni yechishingiz kerak edi. Paltolar 24 ta. Plashlar esa paltolardan 6 ta ko'p, lekin nechtaligi noma'lum. Kurtkalar soni esa noma'lum, plashlar sonidan esa 5 marta kam. Siz bu qisqa shart bo'yicha masala tuzdingizmi? Keling tekshirib olamiz. Do'konga sotish uchun 24 ta palto keltirildi. Plashlar esa paltolardan 6 ta ko'p. Keltirilgan kurtkalar soni paltolar sonidan 5 marta kam. Do'konga qancha kurtka keltirilgan? Demak, masalamizda gap nima haqida ketyapti? Barakalla. Paltolar, plashlar hamda kurtka haqida ketyapti. Bizdan esa nechta do'konga kurtka keltirilganligi haqida so'rayapti. Yechish. 24 hamda 6 ning yig'indisi 30 ga teng. Demak, bu 30 plashlar sonini ko'rsatyapti. 30 hamda 5 ning bo'linmasi 6 ga teng. Ya'ni 5 marta kam degan edi. Demak, kurtkalar soni 6 ta ekan. Do'konga 6 ta kurtkalar keltirilgan ekan. Sizda ham xuddi shunday chiqdimi bolalar? Barakalla. Unda mustaqil topshiriqni a'lo darajada bajaribsiz. Bugun biz sizlar bilan aziz bolalar pozitsion va nopozitsion sanoq sistemasi mavzusini o'rganamiz. Pozitsion va nopozitsion sanoq sistemasi deganda nimani tushunamiz? Sonlarning biz foydalanadigan yozilish sistemasi o'nlik sanoq sistemasi deyiladi. O'nlik sanoq sistemasi pozitsion sistemadir. Chunki ayni bir raqam u sonning yozuvida qaysi xonada, ya'ni pozitsiyasida turganiga qarab har xil qiymatga ega bo'ladi. Bunday sanoq sistemasi pozitsion sanoq sistemasidir. Aziz bolalar, endi nopozitsion sanoq sistemasi haqida tushuncha beraman. Nopozitsion sanoq sistemasida berilgan sonning qiymati uning egallagan o'rniga bog'liq emas. Nopozitsion sanoq sistemasiga Rim raqamlarini misol qilib keltirsak bo'ladi. Mana bu jadvalda Rim raqamlari berilgan. Diqqat qiling. Qadimgi Rim raqamlarida 1, 5, 10, 50, 100, 500, 1000 ko'rinishdagi raqamlardan foydalanishgan. Bu raqamlar qaysi xonada, qaysi o'rinda kelishidan qat'iy nazar, ular bir xil qiymatga ega bo'ladi. Kichik Rim raqamlari katta raqamdan o'ngda yozilsa, ular qo'shiladi. Agar chapda yozilsa, ular ayriladi. Masalan, mana bu belgiga diqqatimizni qaratamiz. Mana bu belgimiz 5 ga teng edi. Demak, yoniga bu raqamni qo'yib, biz 6 sonini hosil qildik. Mana bu belgidan 6 soni kelib chiqdi. Diqqatingiz qarating. Demak, bu belgi keyingi sonda 3-chi o'rinda kelyapti. Mana bu belgimiz 100 ga teng, mana bu belgimiz 10 ga teng, mana bu belgimiz esa 5 ga teng. Demak, mana bu raqamimiz 115 ga teng. Ikkalasida ham 5 son ishtirok etyapti, lekin ularning qiymati bir xil. Demak, bu Rim raqamlari nopozitsion sanoq sistemasiga misol bo'la oladi. Agar kichik Rim raqami chapda yozilsa, ayriladi. Mana bunga diqqatingizni qarating. Mana bu joyda 5 katta raqam o'ngda, bir raqam esa chapda kelyapti. Demak, 5 dan 1 ni ayirib, bu raqamimiz 4 soniga teng bo'lyapti. Bobo kalonimiz Xorazmiy butun dunyoga raqamlardan qanday foydalanish kerakligini isbotlab bergan. Qadimgi Yevropada Rim raqamlaridan foydalanishgan. Rim raqamlari hozirgi arab raqamlaridan ko'ra yozish ancha qiyin va bitta son uchun juda ham ko'p harf va belgilardan foydalanishgan. Misol uchun 3999 sonini arab raqamida biz 4 ta raqam bilan ko'rsatsak, Rim raqamida esa 9 ta harf va belgi ishtirok etgan. Hozir sirk arenasiga hayvonlar chiqib keladi. Pingvin, quyoncha hamda ayiqvoylar. Har bir hayvonning qo'lidagi sonlarda 3 raqami ishtirok etgan. Bu 3 raqami nimani anglatishini hayvon o'rgatuvchi so'raydi. Hozir esa hayvonlar hayvon o'rgatuvchiga har bittasi 3 raqami nimani anglatishini aytib o'tadi. Biz esa diqqat bilan qarab turamiz.
Har bir sonning yozilishida uch raqami nimani anglatadi? Sonlar yozuvida ayni bir raqam. U qaysi xonada turganiga qarab, har xil qiymatga ega bo'ladi. Masalan, 273 sonidagi 3 raqami birlar xonasida turibdi. Shu sababli u 3 birlikni anglatadi. 431 sonida 3 raqami onlar xonasida turibdi. Shu sababli u 3 onlikni anglatadi. Bunda uning bu xonadagi qiymati birlar xonasidagi qiymatidan 10 marta ortiq. 394 sonida 3 raqami yuzlar xonasida turibdi. Shu sababli u 300 likni anglatadi. Bunda uning bu xonadagi qiymati onlar xonasidagi qiymatidan 10 marta ortiq. Shuning uchun sonlarning biz foydalanadigan yozilish sistemasi onlik sanoq sistemasi deb ataladi. Aziz o'quvchilar, tushunarli bo'ldimi sizlarga? Keling, unda darsligimizni ochib, birinchi misolga diqqatimizni qaratamiz. Siz ko'rib turgan, hozirgi sirk arenasiga chiqqan hayvonlarning qo'llaridagi sonlarni ko'rib turibsiz. Keling, uni bir tahlil qilamiz. Pingvinning qo'lidagi 273 sonini oladigan bo'lsak, bu yerda 3 soni birinchi xona birligida turibdi. Bu 3 ta birlik degan ma'noni bildiradi. Quyonchaning qo'lidagi sondagi 431 sonidagi 3 son esa onlar xonasida, ya'ni ikkinchi xona birligida turibdi. Bu onlar xonasida turibdi. Bu joydagi joylashishi pozitsiyasi birlar xonasidagi turgan 3 dan 10 marta ortiqligini hozir ko'rdik. Demak, ayiqvoyning qo'lidagi 394 sonini oladigan bo'lsak, 394 son esa yuzlar xonasida turibdi. 3-chi xona birligida, ya'ni onlar xonasidagi 3 raqamidan 10 marta ortiqligini ko'ryapsiz. Demak, buning hammasi onlik sanoq sistemasi deyiladi. Onlik sanoq sistemasi esa biz foydalanadigan pozitsion sanoq sistemasiga kiradi. Tushunarli bo'ldimi bolalar? Barakalla. Endi darsligimizdagi ikkinchi misolga diqqatimizni qaratamiz. Siz bu jadvalda sonlarni ko'rib turibsiz. Qani o'qing-chi bolalar? O'qidingizmi? Barakalla. 326 sonida 6 birlik yoki birinchi xonaning 6 birligi deyiladi. Bu yangi so'z, eslab qolishga harakat qiling. 2 onlar xonasida turibdi. Ya'ni 2 onlik yoki ikkinchi xonaning 2 birligi deb ataladi. 3 raqami esa yuzlar xonasida turibdi. Bu esa 300 lik yoki 3-chi xonaning 3 birligi deb ataladi. Tushunarli bo'ldimi? Bu yangi so'zlarni eslab qolishga harakat qiling. Endi aziz bolalar, daftarimizni ochamiz. Bugungi sanani qo'yamiz. 3-chi misol deb yozamiz. Diqqat qilib, mana bu jadvaldagi sonlarni o'qing. O'qidingizmi? Barakalla. 348, 509, 270 sonlarni ko'rib turibsiz. Agar biz jadvalda berilgan sonlarni o'ngdan chapga qarab o'qiganimizda, birliklar nechinchi xonada turibdi? Barakalla. Birliklar birinchi xona birligida turibdi. Onliklar esa ikkinchi xona birligida turibdi. Yuzliklar esa uchinchi xona birligida turibdi. Shu misolning davomi 348 sonining har bir xonasida nechta birlik bor? 509 sonidachi? 270 sonidachi? Har bir xonasida nechta birlik borligini ko'rib chiqamiz. 348 sonining birlar xonasida 8 ta birlik turibdi. Onlar xonasida esa 40 ta birlik turibdi. Yuzlar xonasida esa 300 ta birlik turibdi. 348 sonimiz esa mana bunday ko'rinishda yoziladi. 300 ta birlik, 40 ta birlik hamda 8 ta birlikning yig'indisi 348 soniga teng. Siz buni 509 hamda 270 sonlarni xuddi shu tartibda daftaringizga yozib oling. Keling, hozir 222 sonini xona qo'shiluvchilar ko'rinishida hamda pozitsion o'rni ko'rinishida
ko'rib chiqamiz. Demak, 222 sonida mana bu ikki sonimiz birlar xonasidagi ikkita birlikni bildiradi. O'nlar xonasida turgan ikki raqami 20 ta birlik yoki 2 ta 10 likni bildiradi. Mana bu 3-chi xona birligida turgan 2 raqam esa 2 ta 100 lik yoki 200 ta birlikni bildiradi. Demak, biz buni xona qo'shiluvchilariga ajratsak, xuddi shu tartibda 200 qo'shuv 20 qo'shuv 2 ko'rinishda yozamiz. Aziz o'quvchilar, endi darsligimizdagi 4-chi misolga diqqatimizni qaratamiz. Quyidagi sonlarni yozing va o'qing. 3-chi xonaning 6 birligi, 2-chi xonaning 0 birligi, 1-chi xonaning 1 birligi nechiga teng bo'ladi? Topdingizmi bolalar? Barakalla. Demak, bu 601 soniga teng bo'ladi. 3-chi xonaning 2 birligi, 1-chi va 2-chi xonaning birliklari yo'q. Bu nechi soniga teng bo'ladi? Topdingizmi? Juda ham yaxshi. Demak, bu 200 soniga teng bo'lar ekan. Buni ham daftarimizga yozib olamiz bolalar. Aziz o'quvchilar, keling hozir dam olish maqsadida trenajyor mashqini o'tkazib olamiz. Berilgan sonlarni abakda yozing va uni o'qing. 1-chi xonaning 6 birligi, 2-chi xonaning 2 birligi, 3-chi xonaning 3 birligi, 1-chi xonaning 4 birligi, 2-chi xonaning 1 birligi, 3-chi xonaning 8 birligi, 1-chi xonaning 9 birligi, 2-chi xonaning birligi yo'q, 3-chi xonaning 2 birligi, 1-chi xonaning 8 birligi, 2-chi xonaning 5 birligi, 3-chi xonaning 7 birligi, 1-chi xonaning birligi yo'q, 2-chi xonaning 4 birligi, 3-chi xonaning 1 birligi. Mana aziz o'quvchilar, sonlarni topib oldik. Keling, bu sonlarni o'qib chiqamiz. 326 soni, 814 sonini hosil qildik. 209 soni, 758 soni, 140 sonini hosil qildik. Sizga yoqdimi dam olish daqiqamiz? Barakalla aziz o'quvchilar. Aziz o'quvchilar, endi darsligimizdagi 5-chi masalaga qaraymiz va daftarimizga yozamiz. Avval masala shartini o'qiymiz. Bosmaxonada 318 nafar erkak va ulardan 42 nafar kam ayol ishlaydi. Bosmaxonada hammasi bo'lib necha kishi ishlaydi? Masala nima haqida ekan? Barakalla. Masalamizda bosmaxonada va ularda ishlaydigan xodimlar haqida gap ketyapti. Demak, biz bosmaxonada hammasi bo'lib necha kishi ishlashini topishimiz kerak. Keling, avval qisqa shart tuzib olamiz. Erkaklar 318 nafar. Ayollar noma'lum, lekin erkaklardan 42 nafar kam. Yechish 318 hamda 42 ning ayirmasi 276 ga teng. Demak, biz ayollar sonini topib oldik. Bosmaxonada jami 594 nafar xodim ishlaydi. Siz bosmaxona nima ekanligini bilasizmi? Bosmaxonada kitob, jurnallar va gazetalar chop etiladi. Aziz o'quvchilar, darsimiz yakunida sizga mustaqil topshiriq. 6-7 misol darsligimizning 12 betida. 6 misolda berilgan ifodalarning qiymatini toping. 7 misolda esa 6 santimetr uzunlikdagi bir kesma chizasiz va undan 2 santimetr qisqa yana bir boshqa kesma chizasiz. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz sizga yoqdimi? Pozitsion hamda nopozitsion sanoq sistemasi haqida o'rgandingizmi? Barakalla. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling aziz bolalar.
Здравствуйте, дорогие ребята! Начинаем урок русского языка. Помогите мне ответить на загадку. Он предметы оживляет, всех их в дело вовлекает. Что им делать, говорить, строго сам затем следит. Ну-ка подумайте, что же это? Это глагол. Глагол обозначает действие предмета и отвечает на вопрос, что сделать, что сделать, что будет делать. Давайте посмотрим, какие же это слова. Вот здесь у нас стоит мистер глагол. Читает, листает, рисует, забивает, носит, танцует, бегает, катается, покупает, носит, отбивает, играет. Это глаголы. Посмотрите, здесь у нас вышла рубрика «Знаете ли вы?». А знаете ли вы словарный состав русского языка? Глаголы какую часть составляют всех слов? Подумайте. Глаголы составляют 1/3 часть от всех слов. Такую диаграмму вы изучали на уроках математики. Вам это знакомо? Молодцы! Пойдем дальше. Мы разберем глагол «летело». Это глагол прошедшего времени. А на какой вопрос отвечает? Что сделала? Обратите внимание на птичку. Что сделала? Прилетела. Приставка «при» помогает нам сказать, что действие уже совершилось. Смотрим дальше. Что сделала птичка? Она залетела в дом. Что сделала? Залетела. Это законченное действие. Смотрим дальше. Что она сделала? Она вылетела. Предлог «вы» помог нам сказать, что это действие уже произошло. Смотрим дальше. Следим за птичкой. Что сделала птичка? Она улетела. Приставка «у» помогла нам сказать, что действие совершилось. Вы запомнили? Мы повторили пройденный материал. А теперь давайте проверим домашнюю работу. Как вы справились самостоятельно? Вы должны были в упражнении 6 перевести с узбекского на русский. Азым хатны язып болды. Азим написал письмо. Салима овкатны пшырды. Салима приготовила еду. Укувчилар шырны ядледылар. Ученики выучили стихотворение. Улар мавзуны шундалар. Они поняли тему. У вас так получилось? Молодцы! А теперь мы должны проверить упражнение 7. Упражнение 7 вы должны по рисунку написать о том, кто что сделал после уроков. На первом рисунке мы видим мальчика. Его зовут Алишер. Давайте попробуем задать вопрос. Алишер, что сделал после уроков? Алишер нарисовал лодку. Посмотрите дальше. Мы видим, Ситора сидит с подругой и рассказывает, как она отдыхала. Я уже вам подсказала. Глагол рассказывает. Что сделала? Рассказала подруге, как она отдыхала. Учительница. Смотрим на третий рисунок. Учительница. Что сделала
учительница. Учительница проверила диктанты учеников. Это все глаголы прошедшего времени. А теперь у нас новая тема. Будем говорить о глаголах, но уже о глаголах будущего времени. Что будет делать, что будут делать. Глаголы будущего времени – келесе замон филе. Действие, которое будет выполнено. Действие, которое будет выполнено в единственном числе и во множественном числе. Что будет делать и что будут делать. Посмотрели хорошенько схему? Молодцы! А теперь мы разберемся еще глубже. Как спросить о действии, которое будет выполнено? Обратите внимание на выделенные местоимения. Я, он, она, они, мы, ты и вы. Обязательно обращайте внимание. Разберем первую строчку. Что будешь делать ты? Глаголы во втором лице. Я буду читать. Глаголы первого лица. Что будет делать Бегзот? Он будет читать. Глаголы третьего лица. Обратите внимание на окончание «ет». Что будет делать Малика? Она будет читать. Это тоже третье лицо в единственном числе, только женского рода. Что будут делать ученики? Это во множественном числе тоже третье лицо. Они будут читать. Обратите внимание на окончание «ут». Что будете делать вы? Это глаголы второго лица во множественном числе. Мы будем читать. Глаголы первого лица во множественном числе. А теперь по расписанию попробуйте сказать, какие у вас будут уроки в понедельник. Я вам помогу. В понедельник у нас будет урок родного языка. Ученики будут писать диктант. В понедельник будет урок математики. Ученики будут решать примеры. В понедельник будет урок чтения. Ученики будут читать рассказ. В понедельник будет урок природоведения. Ученики будут отвечать на вопросы. А сейчас я попрошу одну ученицу нашу рассказать нам расписание на вторник. Посмотрим на экран. Здравствуйте! Во вторник будет урок русского языка. Ученики будут учить новые слова. Во вторник будет урок труда. Ученики будут работать с пластилином. Во вторник будет урок математики. Ученики будут решать примеры и задачи. Во вторник будет урок физкультуры. Ученики будут прыгать в длину. До свидания! А вы дома проработайте со своими родителями, братьями и сестрами, какие у вас будут уроки на следующей неделе. У вас получится, я надеюсь. А теперь возьмите тетрадочки и напишите сегодняшнее число. И напишите минутку чистописания. Соединение буковки В. И посмотрите, здесь у нас в чистописании есть пословица. На чужой сторонушке рад родной воронушке. Посмотрите, как здесь красиво написано. Вы тоже напишите. Записываем упражнение второе, и мы разберем его. Вставьте глаголы «будет» или «будут». «Будет» мы задаем вопросы в единственном числе, а «будут» мы задаем во множественном числе. Первое предложение. Акбар писать диктант на уроке русского языка. Акбар – это в единственном числе. Что будет делать Акбар? Акбар будет писать
диктант на уроке русского языка. Успеваете? Молодцы! На уроке математики ученики решать задачи и примеры. Ученики! Это во множественном числе. Задайте вопрос ученикам. Что будут делать ученики? Ученики будут решать задачи и примеры. Азиз. Выполнять домашние задания после обеда. Задайте вопрос Азизу. Что будет делать Азиз? Азиз будет выполнять домашние задания после обеда. И последнее предложение. Отец и сын. Это во множественном числе. Отец и сын что будут делать? Отец и сын будут работать в саду после обеда. Вы успели написать? А теперь мы выполним упражнение третье. Посмотрите в своих учебниках. И у вас есть здесь слова для справок. Работать, выполнять, рассказывать, готовиться, писать, решать. Это глаголы. Харакят бельдручи созляр. По образцу Анна будет работать, дети будут играть. Посмотрите, как я составила предложение. Анвар будет выполнять задание по чтению. Анвар – это в единственном числе. Он что будет делать? Будет выполнять задание по чтению. Обратите внимание, здесь у нас местоимение. Он. Он – это местоимение третьего лица. Таня и Алишер, это во множественном числе, будут готовиться к диктанту. Что будут делать? Правильно. Обратите местоимение во множественном числе тоже третьего лица. Окончание «ут». Оля будет рассказывать сказку. Оля – это она, это третье лицо в единственном числе. Будет окончание «ет». Рассказывать сказку. Мальчики будут писать упражнения. Так как мальчики во множественном числе, у нас глагол идет с окончанием «ут». «Будут» – это тоже третье лицо во множественном числе. Рома, он будет решать задачу. Задайте вопрос. Правильно. Что будет делать Рома? Дети будут решать примеры. Это во множественном числе «будут» с окончанием «ут». Мы успешно проработали устно, перейдем к следующему заданию. Упражнением пятым мы закрепим нашу тему. У вас в учебниках есть снимки. Четыре снимка. Посмотрите внимательно. Упражнение четвертое. Составьте по снимкам вопросы и ответы о том, что будут делать эти ученики и учительница на уроках. Я вопросы вам не буду помогать, но ответами я помогу. Назира и Тахир. Посмотрите на первый снимок. Если это будет только выполнять Назира, Назира будет читать текст. Назира – это в единственном числе «будет». Назира и Тахир будут читать текст. Назира и Тахир – это во множественном числе. Будут читать текст. Молодцы. Смотрим на второй снимок. Здесь ребятки вышли к доске. Зелола и Лобар. Зелола будет отвечать на уроке. Это в единственном числе «будет». Обратили внимание на выделенное окончание? Молодцы. Зелола и Лобар будут отвечать на уроке. Это во множественном. Будут отвечать на уроке. Смотрим третий рисунок.
посмотрите на третий снимок. Фируза и Алишер. Фируза будет писать диктант. Это в единственном числе. Фируза одна, сама пишет диктант. А теперь их стало двое. Фируза и Алишер будут писать диктант. Будут – это во множественном числе. Последний снимок разберем. Учительница и ученики. Что будет делать учительница? Учительница будет опрашивать детей. Будет. Она одна в единственном числе. Ученики будут отвечать на вопросы. Это уже во множественном числе. Учеников много, они будут. Молодцы. А теперь давайте приведем здесь в порядок наши местоимения. Они потеряли свое место. А чтобы разобраться, мы используем правило, которое мы проходили в начале. Буду писать, глагол буду писать. Кто это делает? Я буду писать. Я – это первое лицо. Будешь играть. Ты будешь играть. Местоимение «ты» – второе лицо. Будет думать с окончанием «ед». Какое-то лицо? Третье лицо. Она будет женского рода. Будет отвечать. Это тоже третье лицо. Вы обратили внимание? Ед и ед. Окончание. Третье лицо. Но где же мне выбрать это? Это он мужского рода. Он будет отвечать. А теперь посмотрите. Здесь у нас остались местоимения во множественном числе. Давайте приведем в порядок. Будем стирать. Мы будем стирать. Это первое лицо. Будете красить? Ете. Обратите внимание на окончание. Вы будете красить. Будут дружить с окончанием «ут». И у нас осталось последнее местоимение. Они будут дружить. Вы обратили внимание на окончание «ут»? Молодцы! Запишите задание на дом. Упражнение 5. Выполняем письменно на странице 11. До свидания. До новых встреч на следующем уроке. Rub your hands and fingers and the places in between. Using soap and water, make your hands so clean. Wash your hands. Great job, you're almost done. 5, 4, 3, 2, 1, now dry. Wash your hands for 20 seconds, just like Elmo.